Salom, bu videoda Bolalar guruhi va Lola Yo'ldoshev ijrosidagi Undan nimam kam qo'shig'ini chalishni ko'rsatib beraman. Darsimni tayyorlashda Nasiba Abdulmanov yuborgan tablatura fayldan foydalandim. Buning uchun unga katta rahmat. Siz ham bemalol ushbu tablatura fayldan foydalanishingiz mumkin. Pastda tablaturaning onlayn, Taks Gitar va Gitar Pro versiyalariga bo'lgan linklarni topasiz. Qo'shiqni chalishda gitaramizni bir ton past qilib so'zlashimiz mumkin. Mening gitaram aynan shunday so'zlangan. Avvalgi darslarimda aytib o'tganimdek, gitaramiz qanday sozlanishidan qat'iy nazar, muayyan bir akkordni chalganimizda bir xil balandlikdagi tovush chiqishi kerak, ya'ni standart sozlangan gitaradagi fa akkordi bilan, demak, bir ton pasatib sozlangan gitaradagi fa akkordi bir xil tovush chiqarishi kerak. Shundan kelib chiqib, qaysi akkordlar qo'llanilganini bilib olganingizdan keyin standart sozlangan gitarada ham qo'shiqni bemalol ijro etishingiz mumkin. Bundan tashqari, Guitar Pro dasturida F6 tugmasini bosib turib, gitaraning sozini osonlikcha o'zgartirishingiz mumkin. Qo'shiqni 4 qismga bo'lib chalishni ko'rsatib beraman. Demak, kirish, kuplet, naqorat va o'tish. Bu qismlarni chalishni ko'rsatib berishdan avval ashulaning ritmi haqida ozgina aytib o'tsam, boshdan oyoq bir xil ritm chalinadi, nisbatan oson, buni quyidagicha qilib chalamiz. Demak, sekin tushuntirib beradigan bo'lsam, bir marta torlarni pastga qarab kiritamiz. Undan keyin qo'limiz bilan, demak, chap qo'limizni bo'shatmasdan turib, o'ng qo'limiz bilan oltala simni bo'g'amiz. Undan keyin bosh panchamiz bilan 2 marta yuqoriga chertamiz. Yana bir marta simni bo'g'ib turib, yana bir marta, demak, bosh panchamiz bilan yuqoriga chiqamiz, ya'ni keling endi, demak, kirishni o'rganishdan boshlasak. Demak, kirishda quyidagi akkordlar chalingan. Birinchi F minor, Fa minor, G, Sol, C minor, Do minor, C sus 2, ya'ni Do sus 2 akkordi. Bu akkordni chalganimizdan keyin qisqagina yana qaytadan C minor, ya'ni Do minorni chalishimiz kerak. Undan keyin, demak, F Fa, F minor, Fa minor, G7 sus 4, ya'ni sol sept sus 4 akkordi. Ko'rib turganingizdek, nomi murakkab bo'lganidan o'zini chalish uncha qiyin emas va kirishning oxirgi akkordi G7, ya'ni sol sept akkordini chalamiz. Keling endi shu akkordlarni boshdan oyoq, demak, qo'shiqni qo'yib turib ijro etib bersam. Uncha murakkab emas. Qo'shiqda boshdan oyoq faqatgina bari akkordlar chalingan. Endi keling, demak, kupletni chalishni o'rganamiz. Qo'shiq kupletida quyidagi akkordlar chalingan. Birinchi 4 akkordni 2 marta takrorlaymiz. Birinchi akkordimiz C minor, Do minor. Undan keyin C sus 2, ya'ni Do sus 2 akkordi. F Fa, F minor, Fa minor. Ushbu 4 akkordni 2 marta takrorlaymiz. Undan keyin yana qaytadan C minor, Do minor akkordini chalamiz. Keyingi akkordimiz, demak, boshqacharoq akkord, demak, F minor, Fa minor akkordi. Yana qaytadan C minor, Do minor. Bundan keyin A sharp, ya'ni La diyez akkordini chalamiz. Yana qaytadan C minor, Do minor, F minor, Fa minor. Bundan keyin 2 marta 2 takt G sharp, ya'ni sol diyez akkordini chalamiz. Keling, demak, qo'shiqni qo'yib, kuplet akkordlarini boshdan oyoq chalib bersam, yana bir narsa, aynan shu akkordlar qo'shiqning solosi davomida ham chalinadi. Shuning uchun alohida chalishni ko'rsatib bermayman bu akkordlarni. Thank you.
demak kuplet va solo akkordlarini o'rganib bo'ldik. Endi naqorat akkordlarini o'rganib chiqamiz. Demak, naqoratda quyidagi akkordlar chalingan. Birinchi C minor do minor, F minor fa minor, A sharp la diez, G sharp sol diez. Yana qaytadan demak, C minor do minor, F minor fa minor, A sharp la diez. Faqat bu yerda demak, endi G sharp emas, F, ya'ni fa akkordini chalamiz. Undan keyin 2 marta G sharp sol diez akkordini chalamiz, 2 takt. Va boshida chalgan akkordimiz, ya'ni C minor do minor akkordini 2 takt chalib, demak, naqoratni o'z yakuniga yetkazamiz. Keling, naqoratni ham, demak, qo'shiqni qo'yib birga ijro etamiz. Navbat o'tish akkordlariga keldi. O'tishda quyidagi akkordlar chalingan. Birinchi F minor fa minor. Undan keyin demak, kirishda uchratgan akkordimiz G7 sus4, ya'ni sol sept sus4 akkordini chalamiz. Keyin G sol. Undan keyin C minor do minor akkordini qisqagina chalib turib, undan keyin C sus2, ya'ni do sus2 akkordini chalamiz. Ya'ni ko'rinishida chalinishi kerak. Undan keyingi akkordimiz F fa, F minor fa minor va 2 marta G sharp, ya'ni 2 takt sol diez akkordini chalib, o'tishni ham o'z yakuniga yetkazamiz. Keling, demak, bolalar va Lola bilan birga o'tishni ham chalamiz. Sizga manzur kelgan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Kanalimga yuklagan yangi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishni istasangiz, kanalimga yozilishingiz ham mumkin. Rahmat.